Surxondaryo viloyat hokimligi va hududga Surxondaryo gaz ta'minoti filiali hamkorligida Sariosiyo va Uzun tumanlariga uyushtirilgan press-turda jurnalistlar va blogerlar hududlarda aholi xonadonlariga o'rnatilayotgan aqlli gaz hisoblagichlarini o'rnatilish jarayonlari bilan yaqindan tanishdi. Bugungi kunda viloyatimizda jami 558973 ta gaz iste'molchilari mavjud bo'lib, shundan 556858 tasi aholi va 2115 tasi ulgurji iste'molchilarni tashkil etadi. Bunda aholi iste'molchilarining 107833 tasi tabiiy hamda 462310 tasi suyultirilgan gazdan foydalanadi. Sariosiyo tumanida jami tabiiy gaz iste'molchilari soni 9782 ta bo'lib, shulardan 2414 tasi ko'p qavatli, 7368 tasi yerlik aholi xonadonlari hududga Surxondaryo gaz ta'minoti filialining Sariosiyo tuman gaz ta'minoti bo'limi tomonidan 4083 tasi yerlik aholi xonadonlariga elektron gaz hisoblagichlar o'rnatilgan. Ularning 4083 tasi billing gaz dasturiga ulangan. Xonadonimizda Askub tizimida ishlovchi Osten 6 rusumidagi gaz hisoblash uskunasi o'rnatilgan. Bu gaz hisoblash uskunamiz 3 bosqichda ishlaydi. 2 bosqichda ishlovchi shotchiklarimizdan farqli olarak kirish qismida regulyator o'rnatilmagan. Bularda gaz ta'minotini normal holatda ushlash uchun mahallani yoki ushbu ko'chani kirish qismida o'rta bosimdagi gaz taqsimlash qurilmasi o'rnatilgan. Ushbu gaz taqsimlash qurilmasigacha gaz bosimi o'rta bosimda keladi-da, o'rta bosimda kelib, keyin xonadonlarda xavfsizlik ta'minlash uchun yozda 130 vatnoy simob ustunida, qishda 270 vatnoy stolbagacha gaz chiqazib beriladi xonadonlarga. Xonadonda afzal o'rnatilgandan keyin iste'molchi ta'minotchiga qulaylik tarafi shuki, xonadonni to'loviga qarab gaz bilan ta'minlab turadi. Ta'minotchiga bo'lgan afzalligi shundaki, ta'minotchi agresdan oladigan gazni 2 kun, 3 kun muddat farq qilmasa, shu orada balansda yopib gaz yopib berishga imkoniyat beradi. Oldingi gaz hisoblagichlarimiz asosan mexanik jihatdan ishlardi. Bular elektron tarzda ishlaydi. Bizlarda endi asosiy agresslarda o'rnatilgan gaz hisoblagichlarimiz ham elektron. Oldingi agresslarda elektron, xonadonlarda mexanik hisoblagichlar bo'lardi. Orasida farq bo'lib qolishi mumkin-da. Endi bular ham elektron hisoblagich qurilgan gaz sarfini o'z o'rnida topishga imkon beradi. Mexanik gaz hisoblagichlarimiz masalan 1 yil yoki 6 oyda tezda ishdan chiqib qolardi. Bu gaz hisoblagichlarimizda mana 8 yillik gaz standarti bor. Mana ichida yozib qo'yibdi. Batareykasi bor. Ekran masalan yoqqanimizdan keyin qanaqadir bir 3 minut yoki 2 minut yonib turadi. Keyin quvvatni tejash maqsadida o'chadi. Ishlashi yaxshi. Qachonki pul tugasa o'zi o'chadi, signal beradi, ogohlantirish beradi. Qimmatli abonent. Gazingizni puli tugayapti, oldindan to'lov qilib qo'ying deydi. Keyin puli to'laganimizga o'zi ona sapshina kiradi, yoqib qo'yamiz. Qulaylik ishi. Bemalol oldingidek bemalol ishlatmaymiz. Hozir faoliyatda hech qanaqa blokka tushmagan. Bu ikki bosqichda ishlovchi zamonaviy elektron gaz hisoblagich o'rnatilgan. Ko'rishlaringiz mumkin, yuqorida redaktori bor. Pastda mana gaz hisoblagich o'zi gaz bosimi ko'tarilgan taqdirda redaktorimiz ushlab qoladi. Shotchigimizni xavfsizligini ta'minlaydi hamda xonadonni xavfsizligini ta'minlaydi. Xonadon masalan hozir tabiiy gaz iste'moldan qazga chiqqan taqdirda shotchig o'zini o'zi avtomatik tarzda bloklash xususiyatiga ega. Gaz to'lovini amalga oshirgandan keyin ro'yxatga olish davrida berilgan mobil xonadonga tegishli mobil telefon raqamiga SMS kod keladi. Ushbu kod orqali shotchigni mobil yerda 3 kronkasi bor, kodni kirib ochib beriladi. Shuningdek, Uzun tumanida jami tabiiy gaz iste'molchilari soni 5226 ta bo'lib, shulardan 680 tasi ko'p qavatli, 4546 tasi yerlik aholi xonadonlaridir. Hududga Surxondaryo gaz ta'minoti filialining Uzun tuman gaz ta'minoti bo'limi tomonidan 1775 ta yerlik aholi xonadonlariga elektron gaz hisoblagichlar o'rnatilgan. Ularning barchasi billing gaz dasturiga ulangan. Bunaqa shotchiklar rusumi 4lik, 6lik, 2.5ligi mavjud bizda. Hozirgi bu yerda yangi namunali ularga o'rnatayotganimiz 4lik shotchiklarni o'rnatyapmiz. Bularning afzalliklari hozir aytib o'tganimdek, xo'sh, gazni tejamkorligi, ikkinchi xonadonni texnik xavfsizligi juda ham bu yaxshi narsa, oldingi shotchiklarga farqli tomoni shunda. Masalan, navoda uyda bo'lmay qolib, uyingizda gaz yonib turgan holatda o'chib qolsa, bexosdan gaz o'zini avtomatik tarzda o'chiradi. Ichkariga gaz o'tkazmaydi. Asosiy afzalliklardan biri hisob-kitob, ya'ni onlayn tarzda hisob-kitob bo'lgani uchun oldingidek xalqimiz, aholimiz
raygazga borib hisob-kitob qilib kompyuter kutib o'tirish, o'chirtirish narsalar bo'lmaydi. Bugun hududga Surxondaryo gaz ta'minoti filiali tomonidan viloyatimizdagi jurnalist va blogerlar ishtirokida Sariosiyo Uzun tumaniga pristur tashkil qilindi. Pristurning asosiy maqsadi prezidentimizning 2020 yil 48-40-sonli qaroriga asosan tabiiy gaz iste'molchilariga aqlli gaz hisoblagichlar o'rnatishlar amalga oshirilyapti. Pristur davomida mutaxassislar, jurnalist va blogerlar bergan savollarga atroflicha javob berishdi.